bizde kasbımız ota murakkab bo'lganligi uchun immobilizator deyiladi, protokolli sistema. Bularni ochish, kalit yasash sohalari. Mana bu bizi YouTube kanalimizni kuzatganlar bilishadi. So'raligicha kuzating, bizda kalit yasashlari, kalit avtomobillarni kalitlarini yasash va bütün katta mashinalarga, hattoki fura, mana shu katta MAN, DAF, Volvo, Scania shularga biz kalit yasash programmalarini, diagnostika apparatlarimiz bor, sotamiz va o'rgatamiz. Mobodo kalit yasash o'rganishi, yo'qolgan avtomobillarni kalitini yasash o'rganishni xohlovchilar bo'lsa, o'rgatamiz va kalit yasaydigan apparatlarimiz bor, sotamiz bularni. Mana biz kanallarimizni kuzating va bu bizga like bosib, hamrohlik qilishingizni, kanalimizni qo'llab-quvvatlashingizni va ko'pchiliklar mana kasb, ayniqsa kasb o'rgana olmay yurgan yigitlarimizga bir qanaqadir yordam bo'lishiga hissangizni qo'shgan bo'lasiz. Birodar azizlar, yana qaytib aytaman, agar shu sohada ishlayotgan kasbdosh birodarlarimiz kalit yasashni, immobilizatorni o'chirishni yoki qayta tiklashni, kalit yasaydigan apparatlarni olishni xohlovchilar bo'lsa, albatta sotamiz. Sotish davomida biz ularga ishlashni ham o'rgatib qo'yamiz. Bundan tashqari bizi nimamizda turli tuman injektorlar bor. Katta mashina, Volvo, DAF, hamma yuk mashinalariga, yengil avtomobillarga, Mercedes, Kia, hatto gaz, propan bilan ishlaydigan Kia avtomobillariga ham nimalarimiz bor. Kerak bo'lsa marhamat, keling hamkorlik qiling. Ko'p miqdorda oladiganlarga EBO deymiz, EBO'ni remont qilish, kompyuterda o'rganib qolganmiz, elektron blok upravnelalar, yengil mashina va katta mashina, yuk mashinalarni ham remont qilishni, kompyuterlarni remont qilishni o'rgatamiz va ko'p miqdorda olganlarga Gentra yoki bo'lmasa Nexia 3 Nexia avtomobillariga EBO olishni xohlovchilar bo'lsa, ko'proq oladiganlarga albatta ozonlashtirib beramiz. Salomat bo'ling, birodar azizlar, bizni safimizga qo'shiling va like bo'lsa bizni kanalimizni, mana bu shu, mana shu biz yaxshilikka qo'l urdik, shu yaxshilikka, yaxshilikka sizlar ham o'z hissalaringizni qo'shishni istilab qolamiz. Rahmat sizlarga.